O'qishdan chiqqanimiz yaxshi bo'ldi. Bahonada Dildorni ham tabriklab olamiz. Sovg'am yoqarmikan? Ha, san nikohmi, kim nikohsan? Lekin maniki kulib yuborishi mumkin. Ketdik. San nima olding? Oldim, ketdik, yuringlar. Dildor, tug'ilgan kuningga hammamiz bittadan sovg'a olib kelganmiz. Kimniki ko'proq yoqsa, o'shani yoqdi deysan, xo'pmi? Xo'p. Tada! Chaqaloqqa nima beradi? Shunaqa narsalar beradi, tug'ilgan kuning bilan. Rahmat, kattakon. Man ham sovg'a olib keluvdim. Mana. Rahmat. Sen eng yaqin do'stsan. Faqat do'stman. Dunyodagi eng yaqin do'st. Sanga. Voy! Rahmat, kattakon. Xursand bo'ldim. Rosayam e'tiborlisan. Seni shuning uchun ham yaxshi ko'raman. Aldama, aldama, qiynaverma meni. Sevgan edim bir seni. Aldama, aldama, ezaverma meni. Yuragim olgan.